bizani yerlarimiz ishqori ekan va bunga 100 kilo, 150 kilo shunda amafosni o'zini berib qo'ysangiz yetmas ekanda u yaxshi hosil olishga. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Mana hozir bug'doy ekadigan paytga ham yetib keldik. Bunaqa paytda fermerlar, dehqonlar bir ikkilanish payti bo'lib qoladi. Qanaqa urug' olib eksam, qaysi sortdan eksam, qaysi navidan eksam va fosforli o'g'itni qanaqasini ishlatsam. Bizni tavsiya qilaman. Men o'tgan yili o'zim yerlarni tekshirtirdim. Yerni birinchi o'rinda tekshirtirish. O'zi nima xohlayapti yer, bu nimasi bor, nimasi yo'q ichida. Men o'zim o'tgan yili yerni tekshirtirganimda shu yerimizni pH nimasi darajasi ishqoriyligi o'ta ishqoriy bo'lib chiqdi. 7,5 bo'ldi. O'ta emas endi shu o'rtachadan yuqori ekan va shunaqa holatda amafos o'zlashtirilmas ekan. Ko'pchilik mana hozir amafos juda ham ko'p so'rayapti. Misol 400 kilo, 500 kilo so'raydigan joylar ham bor. Usta dehqonlar o'zi birinchi o'rinda yaxshi urug' olib oladi va amafosni ko'p solishyapti. Chunki ular yildan yilga shu tajribasidan kelib chiqib, kam amafos solsa yaxshi hosil ololmayapti. Shuning uchun ko'proq solganlar ko'ryaptiki, 400 kilo solganlar yaxshi o'sha 70, 80, 90 sentnergacha olayotganlar juda ham amafos ko'p ishlatyapti. Lekin xalqaro tajribalarni kuzatadigan bo'lsak, shu fosforli o'g'itlarni 100 kilo, 150 kilodan oshiq solmaydi bular. Shuni nimaga ekan deb tekshirdim va shu yerni tekshirtirganda bizani yerlarimiz ishqori ekan va bunga 100 kilo, 150 kilo shunda amafosni o'zini berib qo'ysangiz yetmas ekanda u yaxshi hosil olishga. O'shaning uchun shu 300 kilo, 400 kilo fosforli o'g'it ishlatishga to'g'ri kelar ekan bizda. Endi bu hozir boshqa kartamiz. Bu yerdan ham hozir tekshiruvlar, shu namunalar olib tekshirishga beramiz va undan keyin urug'imiz bor endi. Fosforli o'g'it qidirishga o'tamiz va qanaqasini olishni hozir bosh qotib turibdi. Shu ishqoriyga agar oranglarda shu yaxshi tushunadigan odamlar bo'lsa, shu yer bo'yicha agar qanaqadir ilmiy ishlar bo'lsa, o'qigan bo'lsa, izohlarda yozib qo'ysangiz yaxshi bo'lar. Qanaqa fosforli o'g'it ishlatish kerak o'zi. Shunaqa holatda yer ishqoriy bo'lsa, yo bo'lmasa yer sho'rlangan bo'lsa, qanaqa fosforli o'g'it. Amafos deymiz, chunki har xil turi bor buni. Amafosni o'zi bor, boyagi qo'qondan chiqadiganlar bor, boshqasi bor va ishlatgan bo'lsanglar, albatta usta dehqonlardan, yo bo'lmasa fermerlardan endi har yil ishlatishadi. Qaysi amafos o'zi yaxshi ishlayapti, qayerdan olganda. Shularni izohlarda yozib qo'ysanglar juda ham xursand bo'lardi. Endi bu men ham aytishim mumkin hozir, bu amafos yaxshi, mana bunisi yomon ekan deyishim mumkin, lekin izohda yozsa ko'pchilik shu o'rtada muhokama qilamiz. Shu amafos bo'yicha bir shu yerda suhbat o'tkazib olsak bo'ladi. Mana shu videoning ostida bir suhbat qilib, bir-birimiz fikrimizni o'rgansak yaxshi bo'lardi deb o'ylayman. Albatta bu yer holati natijalarini aytaman, buni boshqa video qilamiz va fosforli o'g'it qidirishga mana ketdim endi. Borib qidirib, albatta izohlarni qarab turaman. Men ham o'zimning tajribam bilan sizlar bilan o'rtoqlashaman. Rahmat.